Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Burchaklarimizni egalariga chiqarib boryapmiz. Bo'yi 2,5 metr, stenasi 0,6. 14 ga 16 santimetr. Ugolnik hisoblanadi. Kimga shunga o'xshash temirlar kerak bo'lsa aytaverasizlar, xudo xolasa. Qancha kerak bo'lsa yetkazib berilaveradi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Burchaklarimizni egalariga chiqarib boryapmiz. Bo'yi 2,5 metr, stenasi 0,6. 14 ga 16 santimetr. Ugolnik hisoblanadi. Kimga shunga o'xshash temirlar kerak bo'lsa aytaverasizlar, xudo xolasa. Qancha kerak bo'lsa yetkazib berilaveradi.